Meni fake akkauntlarim yomon ko'payib ketdi Instagramda, ko'ryapsizlarmi? Mana Tohirov deb yozsanglar, raqamlar ketma-ket. Mana cheksizni ham уже bittasi olibdi. Undan keyingisi mana shu error degan yozuv chiqib qolyapti. Tohirov deb nik qo'yaman desanglar, hammasi opadan o'gay nevaralari, opadan rahmatli bilmagan ham bo'lsa kerak bir paytda bunaqa haligi o'gay nevaralari ko'payib ketishini. Va галочка oldim, yaxshi, bilinib tursin originalligim deb turib. Bo'lmasa bo'lmay qoldi. Галочка mana shundan oldin bitta oshnam yozyapti. Oshna bitta faking pul so'rab yozuvdi, sen emasligingni bilib qoldim deydi. Qayerdan bilib qolding desam, xuddi senga o'xshab yozdi. Oshna aqchadan jicha problema bo'lyapti. Bo'lsa berib turing, iltimos deb yozdi. Bilasanmi qayerdan bildim? Qayerdan desam, iltimos deb yozganidan deydi. Va bunday подписчик soniga qarasang, uniki kamroq, meniki ko'proq bo'ladi-yu, ana shuni ishlatging kelmadimi desam, "Va, men o'zimni iztoporlik qobiliyatimni bekorga ishlatibman" deb. Tushunyapsizlar, miyada meni oldimga kelguncha o'zini Sherlok Holmsga tenglashtirgan u bola. Miyani ishlashini qara. Nimaga shunaqa bolalar borligida вообще haliginaqa eksperimentlar chichqon quyonlarni boshida bo'lyapti ekan deymanda shu.